Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Har biringizlarga xayrli oqshom tilaymiz. Ayni daqiqalarda biz hozir Ishtixon tumani Mehnat Rohat jamoa xo'jaligi Qoracha qishlog'idamiz. Halil otamizni xonadonlarida, demak, Sayyoraxon onajonimizga Xabarskidan alangalik salomu qo'limizdagi guldastalarni sog'inchdan yasab keldik. Demak, Shahbozjon, Sevara oy, Gulhayo oy qizlarini surprizlari onaxon buni bilmaydilar. Qani ichkariga kirib, birgalikda ularga quvonch ulashamiz. Mehri daryo, qalbi quyoshlilarimiz, qo'lim ko'ksimdadir do'stlar, assalom. Niyatimdir dek pok, tik bo'ling demak. Shirin so'z ko'pirur ko'pdir xush salom, lekin salom so'zi baridan bo'lak. Ishxon tumani, Mehnat Rohat jamoa xo'jaligi Qoracha qishlog'ini farishta duo bo'y onajonisi Sayyoraxon onamizni izlab keldik. Borlarmi agar manzilda adashmagan bo'lsak? Qudros qarsagilar bilan ularni davramizga taklif qilamiz. Sayyoraxon onajonimizni bugun yo'qlab turibmiz. Bayramona kayfiyat ulashamiz deya bayram bilan muborakbod etmoq uchun tashrif buyurdik. Borlarmi? Har biringizga bahor bayramlari muborak bo'lsin. Xayrli oqshom, xush kayfiyat, tinch ruhiyat tilab qolamiz. Guldiroz qarsagilar bilan ularni davramiz maydoniga, markaziga taklif qilamiz. Halil otamiz bilan birgalikda albatta. Assalomu alaykum. Aziz onajonimiz bayramlar muborak bo'lsin. Mehmonlar jamoa jam bugun tangrim bitgan qismati tavallud ayyomingizni yaxshi kuningizni hamnafas bo'lib turibdilar. Birgalikda qarshi olamiz deya yuraklarga yaqin olib turibdilar. Shukronali baxtli kuningiz muborak bo'lsin. Bilasizmi kim tomonidan tabriklab keldik? Bilmaysiz, kutmagandingiz. Kim sizni aynan bu mening onam ko'rsatuvga olib chiqishi mumkin? Uchta bolasi bor, qaysi birlari? Qaysi birlari? Hamma. Mani yaxshi ko'rasiz. Albatta, chiroyli hayotni tuhfa aylagan. Farzandlarini birdek, birdek shohdek saylagan. O'zini unutib, farzandlarni o'ylagan onajonlar borki, baxtiyor har bir onamiz. Otalar borki, yo'qdir dilda armonimiz. Bugun sizga Xabarskidan alangalik salomlarni yetkazamiz deya keldik. Shahbozjon, Sevara oy, Gulhayo oy birgalikda sog'inchdan guldastalarni yasadilar. Onajonimni juda ham sog'inganmiz. Juda ham yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga dadam bilan birga bosh bo'lsinlar. Toki dunyo bor yonimizda tursinlar deya niyat qildilar. Shunday ekan azizlarimiz, guldiroz qarsagilar bilan sog'inch guldastalarini topshirib qo'yamiz.
عزیز آمشانمز عمریز ازاق بلسن رزقیز بطن خلوطه یولردن ترول اسیز آنمز یولردن ترول اسیز منگیم جا قمده بلسمه بگن حقیقتنا چرالی فرزندلرن تربیه گمه کسیز صالح صالح فرزندلریزن الاخون تبکلره آرتون بلسن مسافرده یورو آنه جانانه جدیه هم یش گرمز دادم به جدیه هم یش گرمز صابه این گمز اخر بلردن قریم بزن کلمزدن اشتر بالالیک چاقمزدن شکر دیگیت قذب قویدلر بلملی ایلملی روزغارلی قلدلر داده جانم بلن آنه جانم که تشکرلرمز بلسن اولر یکلسک سوی اشتاقمز اشان گنمز darddoshimiz, sirdoshimiz, baxtimizga omon bo'lsinlar. 120 ga kirsinlar. Biz farzandlari 100 ga kirganimizda yonimizda tursinlar deya yaqtirdilar. Olajon. Sizga ikki misra she'r o'qidik. Bugungi shukronalik kuningizga aynan Shamboyjon, Sevara oy, Gulxayo oylarni musofirda سوغنچ دلدکی نامال را در قبول ایلیسیز دنیا گه کلیشم ایتزار کتگه خیات زخمتلرن من اوچون گتگه یمه ایدرگه بارونو کتگه آتا جانم تیانچم دولتم منی آن جانم سویانچم جنتم منی جانم خداسنا کل مگن مندت مینی روحتم چون کلشگن میخمه کتمگن هیچ کچان بر آغز ایچیم از رحمت آتا جانم تیانچم دولتم مینی آنه جانم سیانچم جنتم مینی پاکلسم جانم گه درمان بلالگه حیات کروانه ده سربان برارگن جانونه سرزک قربان برارگن آتا جانم دولتم تیانچم مینی آنه جانم سیانچم جنتم مینی آنه لنی آیاخنی استنده در دیشه در روزه جنت جنان باقلده روزه باقل و سالن استر ایسای بول آنه جان لنی آیاخنه تطراخه آنه جانم نه جدیه هم ساخیم گمز آنه جانم نه پاکی میخرلره بیرگن آخ سطلره دادم نه بیمنات خلال باقلری یو بیرگن تزلره نه آخ لیدیگن توازن بولمز انشاءالله داده جانم نه آنه جانم نه بگیر مشروده مبارک کم بلن خوششنا بیرم نه بلن تبریکلر ایکمز اولرگه بگیر کچکی نگه نبار سوخه لیدیک البته بو سوغانه تلش بزگه آسان بولمده سببی که دادم اچون آنم اچون نمانه که تلسک بو اولادم یه خط آمده کم در دنیا ده بر مقدس الاخ با اویان بولسه بز مسلمان لرگه یرتگن الله ده یبالگن بویید اینایت لردن بره قلبمزگه کونمزگه تسکینی بیروچه ایمانه مستحکم لوچه Allah'ın namı zikir edilirken devletim, ortam, cennetim, anam gibi yazılırken iş bu, kelamı Kur'an-ı Kerim kitabını kılmaz, kasiyeler bile tartışıramız. O bilgiler uzak olsun. Kavgalar mabarek olsun. عزیز آتا جان، عزیز آنا جان، دنیا ده مقدس کلام و قرآن کرم خساب لنسه سزغم بزو چون دنیا ده که این بی بخا، این قمت بخا بایلی یمست
baxtimizga omon bo'ling. 100 yoshlarga kiring. Alloh bergan umrni faqat shodlikda, xurramlikda, farovon turmush qurib, nabiralarni ko'rib, nabira evaralarni farzandlarga arqobida surishlik sizga nasib etsin dedilar. Shunday ekan, azizlarimiz, azizlarimiz, Qur'on kitobni otamizdan olib qo'yasiz. Endi bilasizmi, hozir ayni daqiqalarda haqiqatan biz farzandlarni boshimiz bor. Xonadonni tayanchi, suyanchi, duogo'ysi bizni shu kunga yetkazib qo'ygan. Otalarni duolaridan olib kam bo'lmay, bizni ham duolari ila siylab turgan dadajonim. Ikki og'iz shirin tilaklari onamga arvohon bo'lsin. Hammadan ko'proq dadam bugun tilak bildirishga haqlilar, chunki bir umr turmush qurganlar. Onamni bizdan ham ko'ra yaxshiroq tushunadigan bir umrli sevikli yorlari bor. Shundaykan, keling azizlarimiz, hurmat va ehtirom ila Halil otamizni dildagi istaklariga quloq tutamiz. Marhamat. Katta rahmat, albatta birgalikda eng avvalo o'zingizlar qo'sha qaringlar. Farzandlarni rohatini ko'ringlar, kamolini, baxtini ko'ringlar. Aslida azizlarimiz, ota-ona ikki so'z bo'lar ekan. Biri qopsoq, biri ko'z bo'lar ekan. Ular o'zini o'ylamas, faqat farzandlari tinch bo'lsa, baxtli bo'lsa bas ekan. Shunday ekan, aslida aziz onajonlarimiz, otalarimiz duogo'ylarimizni duolarini olgan. Shuning uchun ham bularni qarang, qaramaydi onasi borlar, onalarni duosi qo'llaydi deyishadi. Bugun bunga ming karra amin bo'lib turmiz. Ana endi sayyor onajon, hozir bilaman qalbingizda kechayotgan kechinmalar bor. Qaniydi, farzandlarim bag'rimda bo'lsa-yu, bag'rim bo'lib bo'lardi. Asli onani yaratmasi. Ona faqat farzandlari ila tirik. Shunday ekan, shu farzandlaringiz hozir ayni daqiqalarda Xabarovskda sizni tomosha qilib turgan Shahbozjon, Sevara oy, Gulxayo oylarga. Qolaversa, bayram yaqinlashib kelyapti, barcha yaqinlarni bayram bilan tabriklab qo'yasiz. Qalbdan kechayotgan kechinmalarni bildirish farzandlari keldi. Marhamat. Qardoshlarim, hammalariga rahmat. Bolalarimga ham rahmat. Shuncha meni hurmatda qonoqlan bo'lsa, birga ming bersin bolalarimni. Xudo qonog'ida bo'lsin. Yaxshilik kelinlar bo'ling. Niyatlarimga yetib, bolalarimni niyatlarimga hammasi niyatiga yetib, o'ynab kulib ketsin. Hammalariga sevgilarimga rahmat. Yaxshi kunlar bo'lsin, xayrli kunlar bo'lsin, hamma yaxshi kunlar bo'lsin. Rahmat aziz onajonimiz. Hozir bilasizmi, ayni daqiqalarda umrimiz bejiz ketmadi. Chunki inson dunyoga bir marta kelar ekanda, ikki marta yashar ekan. Birinchi hayotimizda o'zimiz uchun yashagan bo'lsak, ikkinchisi, eng muhimi, eng asosiysi farzandlardan ko'p ko'rish. Ikkinchi hayotda yashash ekan. Shuning uchun ayni daqiqalarda farzandlarim siz uchun atalgan bir kichkina sovg'alar bor. Bitta guldiroq qarsaklar bilan mana sovg'alarni topshirib qo'yamiz.
azizlarimiz bilasizmi, ayol bosh qo'ygan bo'lishga payg'ambarlar sajda qilarkan. Ayol qadam qo'ygan xonadonga esa payg'ambarlar nazar tashlar ekan. Shuning uchun avliyo muson duogo'y farishta onajonlarimizdan bir og'izdan duolarni olamiz. Agar adashmasak, birlari onajoningiz, birlari qaynona onajoningiz, to'g'rimi? Shuning uchun keyin ikkovimizdan shirin tilaklarni bugun farzandingiz, kelin qizingiz Sayyoraxon opajonimizga, biringiz esa qizingizga chiroyli niyatlarni bildirasiz. Marhamat. Rahmat aziz onajonimiz, haqiqatan ham onalarni duosida gapdi. Ortin olma duo, ol duo ortin emasmi deydi dono xalqimiz. Yomg'ir bilan yer ko'karsa duo bilan el ko'karar ekan. Hozir ayni daqiqalarda quloqimizga shivirlab ketdilar. Yangamni jigarlari bor, akalari bor. Tog'day niyatlardan qalblariga tikkan, tomirlarda qonlari bir, tikon qilsak jonlari bir. Akalariga so'z bermasangiz bo'lmaydi. Hamma oila a'zolari nomidan bu akalari chiroyli niyat bildirsinlar dedilar. Biroz konsertlar bilan uzatamiz mikrofonimizni. Marhamat, Ne'matulla aka. Assalomu alaykum. Hurmatli davra qatnashchilari, avvalambor jannatning onam ko'rsatuvining tashkilotchilariga ta'zim so'rayman. Katta rahmat. Haqiqiy savobli ishlaringiz. Sizlaringiz omad bo'lsin. Mana bugun Sayyora sinamiz 55 yoshga kirdi. Haqiqiy kuyovimdan 35 yildan beri birga yashayapti. Bu davr mobaynida har xil anadorni boshdan o'tkazdilar. Abduxonjon tobi qochib qoldi. Bu yoqda anov ko'ri keldi. Men aka-ukalarni merini qurbonlar oilasida sinadim. Bular uch aka-ukalarni yuragi bitta. Bittasi kasalxonada, hammasi kasalxonada. Shunchalik chopni Samarqandlarga hayotga qaytarib ana qildi. Bunda umid yo'q edi. Lekin hayot qo'yapti bu. Ilohim umri uzoq bo'lsin. Mana qizlari Rossiyadagilar hamma nomidan, o'g'il qizlari kelinlar, Shahboz jon qizlari nomidan tabriklaymiz. O'ylab bilib sog'-salomat qaytib kelsin. Sayramdan halki yo'q qo'sha qarasin. Bizda hali ana nima 70 ga kirganimiz bizda hali ikkov bo'ldi. Chunki 91 ga kirgan onamiz bor. Bizda qarimaymiz. Mana to'g'ri qanachilagan, mana shunday yaxshi niyatlar yor bo'lsin. Yurtimiz, yerimiz tinch bo'lsin. Kelayotgan Navro'z muborak bo'lsin. Baxt, omad olsin hammaga rahmat. Thank you.
عزیز آتا جانمز عزیز آتا جانمز نمتول اکی یخش نیتر اوزگیم خمراق بوسن بلست مخوزن این دقیق قلبه خیات دیگه شرم بورسن هیچ کشان هم علم کرمین دیه فرزندلرن میخم موشب تیر لگن سزو چون کیترلگه مخصوص تارتلر بار شده این کبیت کدرست خستیلر شد تارتلرن کیترل سیخلی شد چراغن یکمز این دقیق خلده سیخلی شمچراغ لر یانده سیارا خواهان جان به قدید باری گزه داد که قرد چینگز نزوریمز برگریده نیت قلد سیخلی شمچراغ لر نوچری پاکی خرمان نیت برید اجابت برسه آنجاست سیزی آدم نشسته بوله دیگه بوله هستی یا پیره نایی سیزی آدم نشی بوله گه Anaydı sayıları kon ana canımız buna Bir geliyle kuşa kareydi Kuşa pırı buluydi diye bir yaptırı bir bir yaptırı Umriler uzun bulsun, rızkiler butun bulsun. کچان غم علم تشویش نمک کرمیده خیاطه این لذت لی تاختره بود موسیقی
Ömrünüz uzun olsun. Anneydi. Endi qolgan kamini nasib bo'lsa dasturxonlarga qo'yilganda shukronali dasturxonda ulashamiz. Osh stoli olib qo'yamiz. Yordamlashasizlar akajon. Bilasizmi, sayyoronajon, 41 ta jonini 40 mingga bo'lgan. Pullarni to'ylagan, bo'lagan ayol. Oyning sho'lasiga dardini ilib, Allohdan omonlik tilagan ona. Eng so'nggi ilinji, darda tashvishi, farzandim dilbandim deb yashagan ona. Sahardan shomga qadar faqat farzandlariga yaxshi niyatni tilab, o'ziga emas, duolar ila siylagani bu mening onam deya Shahbozjon sizga izlandirar. Opa keling, nima dedingiz? Marhamat, kimga beraylik mikrofon? Endi aziz onajonlarimiz. Biz hozir mana shu xonadonga tashrif buyurar ekanmiz, musofirni tabrigini yetkazamiz deya keldik. Agar to'la-to'kis yetkazishimizga xalaqit qilmasanglar, bugun hozir kichkinagina bir ulardagina sho'x taronalari bor. Dadam bilan onam so'nggi bora qachon davralarda o'ynaganlar bilmaymiz. Hozir bir g'ubordan chiqib o'ynasinlar dedilar. Shunday ekan deymiz, baxti butun o'g'il-qizlar muborak. Izlar-izdan bo'lguchi, izlar bo'lsa muborak. Murodxona atalmish to'yxonalar muborak. Bugun siz uchun qo'shchalar bayram uchun yangilayotgan sho'x kinovalar muborak. Davralar
rahmat, salomat bo'linglar. O'yin ko'kidan ayirmasin yaratgan Allohimiz. Albatta, haqiqatan bildik. Istixon ayniqsa mehnat, rohat, jamoa xo'jaligidagilar har biri o'yin kulgini sevadigan haqiqatan to'ynovchi insonlar ekan. Ilohim, qalbinglar hamisha shodliklarga, quvonchlarga to'lib bo'lsin. Hali qani bizni sahifamiz qahramoni. Keling, Sayyoratajon yonimda. Aynan ketay sizni. Opijonim, bilasizmi? Haqiqatan ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onasi borlar, onasi borlarni bag'ri ham butun, qaddi ham butun. Shunday ekan, haqiqatan davlatim otam, jannatim onajonim, baxtimga omon bo'lsinlar. Duogo'y bu juvalarimni duolari qo'llab yursin. Hozir ayni daqiqada 91-ga kirdim dedilar onamiz. Onamiz 100-ga kirsinlar. Sizni yana shukronalik kunlaringizda bosh bo'lib tursinlar. Axir duogo'ylarni duolari onalarning duolari bilan biz mana shu kunga keldik. Bolalarga shukr. Bolalarga shukr. Jannati onajonlarimizni xizmatlarida qancha qilsak ham adog'ini ado etolmas ekanmiz. Shunday ekan aziz do'stlarimiz, hozir ayni daqiqalarda opajonimiz bir chiroyli niyatlarini bildiraman deb turibdilar. Hali mikrofonni so'ragandilar. Shu galalarga navbatni berdik. Men bor uzr so'rayman. Keling, tilingizda armon bo'lmasin. Shuni tilaklar bugun Sayyoraxon onajonimizga armoqon bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonjonlar. Mana bugun singlim Sayyora singlimni tug'ilgan kunlari munosabati bilan jannatim onam ishtirokida hammamiz guvoh bo'lib o'tiribmiz. Sayyora singlim qo'shiqari, bolalaringni huzurini ko'r. Sen eng baxtli ayolsan. Chunki ikkita qizing bor. Bitta o'g'ling bor, bitta o'g'ling 10 ta jon bo'lsin. Yaxshi joylardan kelin olganda mana shunday balovalarni qizdirib yuraylik. Hammamizning topganimiz yaxshi kunlarga bo'lsin. Bolalaring nima niyatda ketgan bo'lsa, niyatlariga Allohim yetkazsin. Qizlaring ham qo'shaqarisin, nevaralaring katta bo'lsin. Faqat bitta onamiz yaxshi kun joylardan kelin olib to'ylar qilish. Hammamiz sog' bo'laylik. Tug'ilgan kunlaring muborak bo'lsin. Tabriklayman, qo'shaqari, bolalaring baxtini ko'r. Sizga katta rahmat, menga so'z berganingiz uchun. Sizga ham ishlaringizga rivoj. Bolalaringizga bo'sh bo'lib yuring, ishlaringizga omad, sog'-salomat bo'ling, singildon. Bilasizmi, aziz onajon, haqiqatan hammamiz bugun dilimizga tilak istaklarini bildirib kelganmiz. Hammamizni istagimiz, niyatimiz bitta Sayyora opamizga uzoq umr tilab kelganmiz. Lekin hozir ayni daqiqalarda otamdan qolgan yodgorim, haqiqatan bizni qo'llab-quvvatlab turuvchi suyanch tog'im, ishonganim, jigarim bor deb turibdilar Halil akamiz, Qahramonjon akamizni bitta yuksak ehtiromlar ila davlat badiiy markazga taklif qilib, ikki og'iz shirin tilaklarni olishimizni iltimos qildilar. Shunday ekan, keling, shirin niyatlari, dil istaklari Sayyoraxon onajonimizga bitta sayyor to'ylarda sinsin. Bu dunyo haqiqatan ham qaytar dunyo deyishadi. Erkin Alloh Shabojonni, qolaversa Gulxayo oyni, Sevara oyni qaytar dunyosi bilan siylasin. Nima deymiz? Gulxayo qizimizni qaynatasi ham qolib ketmasin. Qarab tursam hammaga so'z berib chiqar ekanim. Keling, Xudo bobo, sizga ham chiroyli niyatlaringiz armoqon bo'lsin. Assalomu alaykum, onlar va mezbonlar. Shuni qo'qonning to'yiga xush kelibsizlar. Qudo bilan Halil bilan Sayyor qo'dam qo'shaqarisin, baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin. Shabozjon, mani kelinim Gulxayonina, o'g'lim baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin. Avvalo, ballarni ko'paysin. Mana Xudoga shukr, ikkita nabiram bor. O'ynatadi, saylatadi, mana men xursandman. Bularni to'yib, ana to'lgan kunga xush kelibsizlar.
Allah bularni maq yuzda yekisida qo'sha qarsida men tabriklayman. Kelinim bilan Gulhayo bilan o'g'li Qudratulloh qo'sha qarsin. Farzandlari ko'p bo'lsin. Nima niyat qilsa niyatlari esin. Alloh bularni qabul qilsin. Xudo chiqing, minnatchilik. Yomon kunlarni ko'rmaylik, faqat yaxshi kunlarni ko'raylik. Alloh sog'lik bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Yomon kunlarni ko'rmaylik. Xudo ham nasib bo'lsa, Xudo xolasa, Shabojon kelaylik, o'ynab qilaylik, bosh qo'laylik, qo'sh qo'laylik. Yaxshi kelishsin. Qizimday, mani hali qizimday qizim, chiroyli qizlar chiqsin. O'yin kunlar qilaylik bo'lsa, yomon kunlarni ko'rmasin. O'yin kunlar bo'lsin, farzandlari ko'p bo'lsin. Faqat bosh qo'sh bo'lsin. Rahmat siz uchun. Rahmat, salomat bo'linglar. Xo'p, bo'ladi musiqa. Endi bilasizmi? Hozir shu davramizda chiroyli ovoz operatorlarini aytgansiz, Xalil ota. Biz qo'limizdan kelganicha Shabojonni, Gulhayo oyni, Xabarskida Surayyo oyni, Sevara oyni tabriklarni qo'limizdan kelgancha yetkazishga harakat qildik. Albatta, bu yaqinlarnikidan ustun bo'lmadi. Chunki yaqinlaringizni hammalari gapirdilar. Agar adashmagan bo'lsam, ularning hammalarining niyatlari, istaklari bitta. Sog'likni, taxti, dunyoni, baxti sizga hamroh bo'lsin. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlaringizda hamisha hamnafas bo'lish vaqtiga muyassar bo'linglar. Xayr tilaymiz. Aman bo'linglar, ko'rganda qo'shguncha. Salomat bo'linglar, bayram muborak bo'lsin.